Toshkentdagi Tirsakobod mahalla qo'mitasining ismini oshkor qilmayotganimiz xodimiga ko'ra, o'tgan yili Ramazon hayiti kunlari mahallada kelinlarning hayit salomi ixchamlashtirib o'tkazilgan bo'lsa, bu yili umuman o'tkazilmagan. Bizning mahallada hayit anaqasi o'tkazilmagan. Uni o'rniga o'sha mana bu orangohlarda sharoit yaratib berdi, orangohlarga kelin kuyov borib o'ynab kelish. Vaqt oshog'i. O'sha ki 10 kunga jo'natib oldi sanatoriyaga. Mahallani hisobidan mahallani o'sha joyi bordi o'sha yerda dam olib kelishiga homila tarafdan. Toshkentning Shayxon Tohur tumanidagi Yoqub Ziyoyev mahallasida esa hayit salomi marosimining o'rnini bosish uchun arzonroq tadbir olingan. Ya'ni kelinlar o'jar kelin filmiga yuborilgan. Kelinni qilmadi bu safar. Kinoga bilet tushiladi deb yosh kelin kuyovlarni o'jar kelinga bilet qanaqa qilib tushiladi deb aytdik kecha. Hayit o'rniga hokimiyatdan yetishdi-ku. Yoshlarni oldingi hayitda anaqaga yuboruvdi. Ikkita kelinchagimiz borib dam olib keluvdi. Ha, bu safar kinoga o'sha kelinga boringlar deb aytdi. Boshida balon kuni to'y qilaman deb chiqadi yo'lsa idoraga yoziladi. O'shanda biz tushuntiramiz, shunaqa qilmanglar, ixchamlashtiringlar deb. Chilonzor tumanidagi Bektopi mahallasida esa kelinlarni hayit kuni teatrga jo'natishga qaror qilishgan. Biz mahallamizda ham 4 ta kelin tushgandi. 6 ta qiz uzatganmiz bu yil. 2 ta oilamiz umuman hayit qilgani yo'q. Hayitlar oldin olingandi. 2 tasi o'tkazishmadi umuman. Hayit bo'lmadi uylarida. Uylarida o'zlari bo'lishdi oilaviy. 2 ta kelinimiz teatrga bordi-da. Milliy drama teatrida andishali kelinmi bo'layotgandi, o'shanga yuborishdi. Toshkentdagi Al-Xorazmiy mahalla qo'mitasini o'zini tanishtirmagan xodimiga ko'ra, qat'iy cheklovlarga qaramasdan mahalladagi ayrim kelinlar yashirincha hayit salomi o'tkazgan. Endi bu bitta joyda bo'lib turibdi, endi baribir yashirib yodamdan kirganda yo'q emas, bor. Unga emas, unaqa to'polon bo'lib kirishib, ko'pchilik qizga kirib, yoshlar qizga kirib o'tirib holatlar yo'q bizda. Top-top bo'lib uzmoy yurishlar yo'q bizda. Bunlarni oldindan yetilgan dam olishga parkka uyaqa xiyobonlarga masaqa dam olishga ketishgan ko'pchiligi. Orqa rahmat ayo kimdir stol suv ko'tarib keladi, kimdir mebel qiladi, kimdir bundoq bir xil man bir xilda tovara qiladiganlar bor. Shuning uchun shuni voz kechishga iloji bo'lsa to'xtatinglar, kamaytiringlar deb katta katta qiladiganlarga ham biroz oldindan o'tib harakat qildik endi gapni tushuntirdi, boshqa narsa qildik. Uni o'rniga shu ketadigan mablag' pullarni yoshlarga beringlar, o'zi kerak narsani olsin dedik. Masaqadan tushuntirdik endi. Ozodlik shahridagi Bo'ston, Beshkapa, Beshqayrag'och mahalla qo'mitalari xodimlari bilan ham suhbatlashganda ular ham bu yil hayit salomi o'tkazilmaganini aytishdi. Ozodlikning Toshkentdagi manbalariga ko'ra, poytaxtning eski shahar qismidagi ayrim mahallalarda yangi kelin tushirgan oilalardan hayitni o'tkazmaslik borasida tilxat ham olingan. Tirsakobod mahallasi faoli hayitni o'tkazmaslik borasida tilxat olish bo'lmagani, biroq keng ko'lamda o'tkazilgan tushuntirish ishlari natija berganini aytadi. Bu masalani to'g'ri tushuntirib, o'sha xotin-qizlar raisi bormi, o'zimizning maslahatchi bormi, kirib birgalashib o'sha oilada tushuntirdim. Baraka topsin. Bu narsa masalan siz yo'ldan tovar olib ketsangiz, yo'ldan tovar olib ketsangiz, bu narsalar hammasi bo'lmagan. Bu narsa ertaga kun issiq, yo'lda kelayotganda o'zini urinadi, boshqa bo'ladi. Bu narsa sizga ham siz bu yoqqa olib kelasiz, bular sizga jo'natadi. Shu bilan haligiki deganimizdan keyin ikki yoq hududiga ham ma'qul tushdi. Bu narsalarni yo'q qilishdi-da shu o'sha oqtoshga dam olishga rozi bo'lishdik kelasi. Joriy yilning 18 aprelida Toshkent shahar xalq deputatlari kengashining to'y hashamlari, oilaviy tantanalar, maraka va marosimlar, marhumlar xotiralariga bag'ishlangan tadbirlar o'tkazilishini tartibga solish to'g'risidagi qarori qabul qilinganda, Ozodlik suhbatlashgan mahalla qo'mitalarida hayit salomlarini taqiqlash ayni qaror ijrosini ta'minlash maqsadida amalga oshirilayotganini aytishdi.